Voy, hozir qaytib keldingiz. Yaqinda yo'q, faqat uyda o'tiramatsiz ya siz. Nega vardingiz vaqtcha? Nima ish qildingiz? Xizmat iziga chiqdi. Xizmat iziga chiqdi? Her ayda 3000 ko'ydim pul beryapman-ku. Acaba shu pul yetmadimda? Buzib ketishlar bilgan. Buzib ketishlar bilgan? 3000 ko'y pul bek jiq buldimni kitib olmoqchiman sizga. Men bir oylik ishlardan qo'sqimiz uchun ham ketadi 2000 ko'y pul bir oyda. Bo'lar ekan quchoqdiki. Neypong'amsaq taqa, uçsuq kiyim kiydirsam taqa. Men uchamni kiyimni ko'rdim hojam, 3 yil oldi kiyayotganimga. Aldan ay yaqin do'stim to'y qildi. Shuning to'yga qo'rqmay 500 ko'y operamidin yaman. Yo'q, buzib ketibdi. Hech pul bersam bo'ladi. Mushunda cho'ngchilik qilishingizga bek uyishman. Xuddi bir tilamchidek keskish ko'zingiz qalab pul xajlagan. Bo'ldi. Bundan keyin o'zim xizmat tepib, o'zimning pulni o'zim xajlay. Ay mushturuqni chiqsangiz, xizmatlar ret bilan saqlab ketganda qachon kelaki deb. Rost. Xizmat topmoq oson emas ekan. Buloqni mendek kichik bo'lsa bu odamga texmi taskin. Lekin yo'ldishim bo'lgan odamning turqimi shu, yo men ko'ynishni bilmasa, onam dadamda xo'jroqda, o'zimga chaqirtmasam, menga nima amal? Demakchi o'g'lim, men sen kuyelmatman shundami? Uyey, ballara. So'qishab qoldingmi nima? Ovozing bekrek chiqib qoldi ya balam senga. Ana keldingmi? Koridordan pish opti ovozinglar. Kilana o'tirala. Adamni xijil qilib. Bala. Nim bo'ldi? Uyda balnima qilib o'ltamay. Men xizmat qilaman, pul topaman deb shu jangizlarlar o'ltadi qana. Uyey, ama gapni. Xotin kishdigan ayaga tekkandikan, ayaning o'ddisidan chiqamiz. An bala vaqib ma uyni tutib o'ltiramiz. Xizmat tepib ishlasa, balang chin baqadikin bala. Hay, peshonimizni siylatib gap qilalar. Bir odam ishlagandan 2 odam ishlab pul topgan yaxshiroqda. O kelin balammi? Xato gap qilmabdi balam. Uy. Dada. Sen nimishqa hadis oynigarning dumbiqinchalisan? Nimishqa? Chunki biz oynigarni beqib cho'qib qo'ygan emas. Oylim to'y qilib chegandan bo'yon bizni oppa, dada deb holimizni xabar qilyapti. Shu ayolingmi, onasining dadasining vijdonlan qizi. 20 yil jafoda beqib cho'ng qilib sana berdi. Oynigar necha yildan bo'yon sening holingdan xabar olib, bolalaringni beqib, uyning o'ttisidan chiqib, uyni bijondan tutyapti. Faqat bo'lmasa, balangni onang bilan ikkalan beqish bersak bo'ladi. Biz uyni bekor tursak, to'liq ish topmasa, uyning ishlari taq tuğan, menmi qeridim, uy tutib, bola beqib qilib bo'lanmayman. Qayla, sen bijomir oil ayolib az jafo tortmading. Hozircha ishlab pul topmoqqa pushaymaning badafli qaqshaysan. Oynigarmi o'zingning qizdek. Sen tatgan jafoni nimish oynigarga tatqizsa? Qizim, nega chiqsa balam? Kelsa balam. Qaylislar qizim. Bir yerda ishlab pul topmoqmi, unchalik oson ish emas. Qijlanib qolalimi? Bir sinab boqay ana. Ma'qul. Amaliyotda ayol kishining iqtisodiy qimmat yaratgani bu yamash emas. Ayol kishining pul topgani pul emas, balki o'zining hurmati. Endi silim pul topdim deb, kishini ma o'yini unutib qoldig'anishni qilmaslar balam. Senmi balam, menmi pul topayotgandikenda? O'kirmay, ma ayolingning chiroyli qizini qilib, ma bameslar chiroyli o'tib ketamsizlar. Ma'qul, rahmat, opa dada tushunganligiga. Pul hammaga qodir emas deb to'laymiz-yu, biroq atrofimizda pul sababli baxtsiz bo'lib kelayotgan oilalar oz emas. Shundoq, pul tepish, yuz tepish va hurmat tepishdir. Biroq buninglar bilan mayli er yoki ayol bo'lib, oiladagi o'rningizni unutib, pul uchun baxtingizni yo'qotib qo'ymang do'stim.